انا ما فيديو كي وزي لان رخصتي لبلان وفم وزي لان رخصتي لبلان بولا بولا اشتا بولا ازبار اشتا بولا ازبار بولا بولا سوراب كي جامس خيش سوراب كي جامس اكي مات داش منتاش اكي مات داش نمي خواكم دا خواكم اشتا تانسن بولا زور خطا اولي زور لك اتشين شمارتا زور لك خلب بيردن انا مام بايول منا قتشن اولي جيوة تاكيب داوسن انا مام مام كيف كده منا قتشن اولي منا كيف رأي مطلق شوية بيرشاد فقط Mana deputatlarimiz, nega qaramaysizlar? Nega xalqda shunchalik qiyinchilik ko'paydi? Nega 100 senatorimiz bor? Men 3 bola bilan ertalab kelganman. Hozir ana o'tdi uxlab yotibdi bolalar, mana bitta. Uxlab yotibdi. Shuni joyini chizib keldim mana. 3 bola bilan ko'chada qoldim. Kvartirada chiqib ketyapti. Qayga boraman? Cho'ntagimda pulim yo'q, opa. Cho'ntagimda pulim yo'q, na uyim yo'q. Qayga boraman men? Kimga murojaat qilaman? Uyimizdami, ko'chamizdami? Kimni ishlagim kerak? Chaqiringlar, chaqiringlar. Hokimni chaqiringlar, men hozir tur. Yorilaman. Ishlagan odam bormi? Ayting. Yo'q, ayollar nega qiynalish kerak bizdan O'zbekistonda? Qachongacha? Qachongacha oyoq osti bo'ladi? Chaqiringlar hamma rahbarlarni. Chaqiringlar hamma rahbarlarni. Ayol kishi qachongacha xor bo'ladi bizda? Chaqiringlar hamma rahbarlar. Qani hokim qilib kelganlar? Yordam bermayapti bizga. Sassalar, massalar bitta mana aytdim, zaksim yo'q deb turmishim deysiz. Yo'qqa qila. Mahalla ispotverzdeniye beryaptimi shu yerda yashaganligingiz uchun? Chinoz hokimiga, chinozimiz, chinoz beqa jo'natib, qonunchiga berdik, qonunchi deydi. Endi uyim ham yo'q. Merosmi sizlarniki? Merosmi? Bilmayman. Kadastr qilganman deb hujjatim bizga ko'rsatgan yo'q. Hozir beri kadastr biz fuqarolik sudiga chiqsa bermayman deb aytdi. Eshitdiz opa gapini. Qani? Eshitdiz sizni. Opa sizni masalangiz. Zaxta yo'q. Sizni masalangiz nima edi? Bu birinchi guruh nogironi. Bu birinchi guruh nogironi. Mumkin emas. Yo'q, kerak emas. Ishlatyapti. Mahsuni etdi. Qo'l ishlamaydimi? Ko'ringman. Oyog'ini ko'ringman. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim, tushundim, tushundim. Kim aytibdi ishlagan deb? Mahsuni? Mahsuni ishlagan. Mahsuni vakolati nima ekan, kim ekan? Nogironi. Uni necha nogironligi beraman bizim. Bu nogiron senga munisipal не положено. Bitta uyda ikkita nogiron yashaydi. Chinoz tumaniga ham borsiz, hokimiga kirdim, xotin qiziga kirdim, sandaqalarga uy yo'q, chiqib ketdi, nogironlarga uy bor dedi. Mashinangga aytaman dedi. Sof savdo magazinimizda Ramazon oyi oxirigacha aksiyamiz davom etyapti. Endi har bitta olgan tovaringizga sizning nomingizdan muhtoj odamlarga ehson beramiz va ham savob olib, ham bizdan tovar olib ketishingiz mumkin. Aynan sizga esa alohida sovg'alarimiz bor. Mana sovg'alarimiz 3 xil turdagi elektron tasbehlar va namoz o'qish uchun doppa. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'rnitamin maslasi, cho'rnitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga, oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va generlar, Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka, O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Ana chayni shunaqa dedi bizaga. Hokimga ham bordi. Pastda yotdim. Nima qilayman? Bansa nima? Yeding bo'l, sog'lom dedi. Mana shu zaxta yotdim. Mana ham yerim puchkasi yo'q. Mana bir narsa siz bordan qilmang. Biz ko'chada ko'chada boqsin dedi. Boqsin. Bolalar yetimxonaga topshir degan ham bo'ldi. Bolalaringni boqaman. Kim aytdi shu bolalaringni yetimxonaga topshirgin deb kim aytdi? Ishiyapti. Degani nima? Kim aytdi? 4 yil bo'ldi. Bu dedi chiroyli gaplar faqat televizorda dedi. O'zimizda yo'q. Ha, gapirib yo'qman o'tirib oldi dedi. Gapiraveramiz biz dedi. Qatga bo'lsa. Kecha mana o'sha qonunchilikka bordim. Aytdim, aytdim, dodaga chiqaman. Bu yoqqa chiqmasam, sekretariyam raisimat bo'ldi. Faqat qog'oz bas televizorda hech kim bitta narsa qila olmaydi. Men aytib zotdim. Qaysi mahalla qonunchi mahallasi aytvotdim. Kimligini bilib qolardim. Hech kim bizga yordam bermayapti. Hech kim bizga yordam bermayapti. Bu shoyatini ko'ringlar dedim. Kecha
yordam bermadi emas, berdi damkomiz. 1 litr yog' bilan guruch, makaron berdi. U ham mana qo'shib boqib bilan. Bu ham nochor o'tiribdi. Ilochsiz yarim narsa olib chiqib berdim. Mana yarim narsa qo'shib berdi. Yarim narsa kambag'al mard bo'ladi deyshgani shuda, bir-biringizga yordam beryapsizlar. O'zi kasbim ministri 500 ming oylik beradi. 500 ming oylikni qanaqa kun ko'ramanman? Hurmatli matbuot xizmati, hozir mana Yangiyo'l tuman matbuot xizmati ham kirib ketdi. Tangani ikkinchi tomoni deb yugurib kirib ketadigan joylari bor. Ministrani oyligi bugungi kunga shunchalik past ekanki, 500 ming so'm. Hurmatli Minzdrav, yashab ko'ringlar 500 ming so'mga bir oy. Yo'q, men shu bolam boqaman, kasbim to'layman. Yo'q, nogiran debatda sog'lam, biz sog'lam. Bechin oyma uy to'laylik. Mana mag'zuna chiqdi. Bo'lsa bo'ladi, to'g'rimi? Mana o'zlarim. Qachon biz shu to'yilibmiz? Uy berilib, uysiz yuribmiz, yuribmiz mana. Shu 5 kundan beri shunda. Ana trafikda chinozga chiqib olsam, bu yerga kelishdi. Ko'rdingizmi? Men yashab kelmadim. Hurmatli Shavkat Miromonovich, qani yig'ilish qilavermang bu rahbarlarga. Faqat yig'ilish bilan vaqt o'tyapti. Yig'ilish tugadi deyishadi, yig'ilishda biza deyishadi. Mana xon mashina chiqib ketib ko'rsatdim. Boshqacha ishlaydi, opa, boshqacha ishlaydi. Hokimiyatda ishlayaptimi? Yo'q. Boshqacha ishlaydi. Bular ayolni umuman ishlash kerak emas bularga, bilasizmi? Ayolni qora qilgan ayol. Undan keyingi mashina bo'lmaydi. Mashina sportda berdimi dadmas? Nima bu? Nima bu ishlar? Qatti ishlar. Mana bilmayman, ishlamayman. Boshqacha ishlamayman. Qatti bu o'tdi. Charchadim mana, ko'chama-ko'cha yuraverib. Bular ham. Ha, to'ppa to'g'ri, ha? Bular ham. Bo'ldi, shuncha uyqu beradi, deyapti-ku, o'shani so'rayapti. Xo'p, uyda uyqu beradi. Chiqamiz. Qachon o'sha uylar nima bo'lsin? Uylar bitsa chiqamiz. Bitsin, chiqamiz. Hammamiz chiqamiz. Yo, mavzuma qara, to'g'risida. Siz o'zingizga javob bering. Xo'p, o'zingizga ham javob bering. Hech qaysini degan bo'ldi. Qo'ying Baxtiyorga nima qilasiz? Men sana qilaman. Siz xalq tarafini olasiz. Baxtiyorga shuncha xalqni ko'chaga chiqarmoq. Yo'q, gaplashmasin. Xudodan qo'rqinglar. Qamoqda aytyapti dardini. Dardini qaray, qanaqa so'rayapti? Shunaqa dard so'raydimi? Aytingchi mandan? Yo'q. Shunaqa dard so'raydimi? A bu dardga qilyapti hozir. Qaysi birini qilasan, qaysi birini qilasan? Qaysi biriga rozisan deyapti. Hech qaysiga norozi emasam, ko'rmayapti-ku.
Ye? Uyanmışsın ya tolva kılıcı. Odamın kibas götürü oğlu kulesi ilişkin Ankara'yla. Biz sütlü kararını soruyoruz, bu oldu. Başka iş yaşamaz. Maşutunuz? He, maşutu durama. Hem lezzetli. He? Karim Mahmud Mansur Fangula. Ha, Karim Mahmud. He. Nima sizga? Nima? To'rtta taklifdan qaysi birini qabul qilasiz? Biz hech qaysini qabul qilmaymiz. Biz sutdan qaror olib kelasizlar. Sutdan hammasini aniq qilamiz. Unga yo'q. Qonuniy chora asosida qonun. Ha, ha, bo'ldi, qonun. Ha, bo'ldi. Ha, sutga beringlar, shu shundan aniq qilamiz. Bitta piyola.